natriy xlor molekulasiga e'tibor qarataylik bu yerda natriy birinchi guruh elementi hisoblanadi mana bu yerda joylashgan va unda bitta valent elektron mavjud xlor esa yettinchi guruh elementi va unda 7 ta valent elektron mavjud bundan tashqari xlorning elektromanfiligi juda yuqori va u o'ziga bitta elektronni qabul qilish orqali inert gaz elektron konfiguratsiyasiga erishishi mumkin ya'ni barqaror holatga o'tishi mumkin natriy esa bitta elektronni berib bi yuborish orqali undan oldingi davrda joylashgan neon elektron konfiguratsiyasiga o'tishi mumkin va bundan kelib chiqadiki natriy uchun ham bitta elektronni berib bi yuborish juda ham qulay xlor uchun ham bitta elektronni qabul qilish juda ham muhim buning natijasida natriy o'zidagi bitta elektronni xlorga osongina berib yuboradi va uning zaryadi plus birni tashkil etadi ya'ni u musbat zaryadlangan ion ya'ni kation holatiga o'tadi xlor esa bitta elektronni o'ziga qabul qilgan holatda anion ya'ni manfiy zaryadlangan ionga aylanadi va ular orasidagi bog' baug, ion bog'ni tashkil qiladi yozib qo'yamiz ion bog' ion bog' paydo bo'ldi kelinglar ion bog'iga ega bo'lmagan ya'ni kovalent bog'iga ega bo'lgan molekulani ko'rib chiqamiz bu bizda suv molekulasi kislorod va unga bog'langan ikkita vodoroddan tashkil topgan h ikki o ko'rinishida bu holatda molekulamizni hosil bo'lishida qatnashgan elektronlar ya'ni mana bu bog'larni hosil qiluvchi elektronlar ko'proq kislorod atomi tomonga tortilgan chunki kislorod bizda 6 guruh elementi hisoblanadi mana bu yerda joylashgan vodorod esa 1 guruh elementi va kislorodning elektromanfiligi vodorodning elektromanfilligidan ancha yuqori buning natijasida kislorod bog' hosil qilishda qatnashgan mana bu juft elektronlarni o'ziga kuchliroq tortadi va elektron juftlar kislorod tomonga ko'proq siljiydi bundan kelib chiqadiki molekula qutblanishga uchraydi ya'ni kislorod ko'proq manfiy qutlanadi demak biz delta minus ko'rinishida ifoda yozishimiz mumkin vodorod esa musbat qutblanib qoladi va biz vodorodga delta plyus ko'rinishida ifoda yozishimiz mumkin ammo bu yerda xuddi ion bog' kabi juft elektronning ya'ni bog' hosil qiluvchi elektronlarni bitta atom tarafga to'liq siljishi kuzatilmayapti natijada esa bizda aniq bir atom uchun formal zaryad hisoblanganda butun qiymatlar hosil bo'lmaydi va bu qoldiqli qiymatlarning hosil bo'lishi bizga keyinchalik reaksiyalarni yozishda va o'zimiz uchun amallarni bajarishda qiyinchilik tug'diradi va bu qiyinchilik hamma kimyogarlarda tug'ilgan natijada esa kimyogarlar kelishgan holatda bir ajoyib qiymatni kashf qilishgan va to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak uni o'ylab topishgan bu qiymat oksidlanish darajasi deyiladi yozib qo'yamiz oksidlanishlanish darajasi darajasi bu qiymatni aniqlashning ma'nosini o'rganib chiqaylik bu qiymatni o'ylab topishda bitta fikrga asoslanilgan demak istalgan bog'da ion bog' bo'ladimi kovalent bog' bo'ladimi istalgan bog'da agarda juft elektron ma'lum bir atom tarafga biroz siljigan bo'lsa ham shu elektronlarni to'liqligicha ana shu atomga olib berilgan ya'ni bu elektronlar biroz siljigan emas balki to'liqligicha shu atomga o'tgan deb hisoblanadi masalan suv molekulasida mana bu juft elektronlar ya'ni bog' hosil qilishda qatnashgan juft elektronlar kislorodga to'liq o'tgan deb hisoblanadi buning natijasida esa vodorod bizda musbat zaryadlangan holatda ya'ni bir plyus ko'rinishidagi zaryadga ega deb olinadi kislorod esa ikkita atomdan ikkita elektron olganligi uchun minus zaryadga ega deb hisoblanadi va aynan shu qiymatlar bu ionlarning zaryadi sifatida emas balki atomlarning oksidlanish darajalari deb aytiladi demak oksidlanish darajasi hisoblanadi endi esa agarda biz mana bu molekulani ya'ni suv molekulasini oddiy moddalardan hosil bo'lgan deb hisoblasak masalan bu holatda oddiy moddalar vodorod molekulasi va kislorod molekulasi hisoblanadi ularning reaksiyasidan suv hosil bo'lgan deb hisoblasak mana bunday u holatda ularning oksidlanish darajasini o'zgarishini ko'rib chiqaylik vodorod nol oksidlanish darajaga ega kislorod ham nol oksidlanish darajaga ega kelinglar hozircha qanday qilib aniqlanishini aytib o'tmayman keyingi darslarda o'rganamiz oksidlanish darajasi qanday aniqlanishini va reaksiyadan so'ng vodorod plyus bir yoki bo'lmasa to'g'riroq qilib aytganda bir plyus oksidlanish darajaga ega bo'lyapti kislorod esa ikki minus oksidlanish darajaga ega bo'lyapti ya'ni reaksiyadan oldin vodoroddagi elektronlar o'zida joylashgan ya'ni hech kimga berib yubormagan holatda kislorodda ham xuddi shu holat ammo reaksiyadan so'ng vodorod o'zining bitta elektronini kislorodga berib yubordi ya'ni mana bu elektronni ikkita elektron kislorodga ke ketdi o'z o'zidan vodorodda bitta elektron kam bo'lib qoldi kislorodda esa ikkita elektron ko'p bo'lib qoldi bu jarayonni ya'ni biror bir elektronni berib yuboruvchi atom oksidlangan hisoblanadi o'zimiz uchun yozib qo'yamiz demak bizning holatimizda vodorod oksidlangan ekan oksidlangan kislorod esa o'ziga ikkita elektron qabul qilgan va o'ziga elektron qabul qilgan atomlarni biz qaytarilgan deb ataymiz qaytarilgan qaytarilgan va esimizda bo'lsin bu holat faqat reaksiya jarayoni uchun olinadi ya'ni erkin holatda turgan molekulada kislorod qaytarilgan yoki bo'lmasa vodorod oksidlangan deyish o'rinsiz ya'ni reaksiya natijasida agar atom o'zining oksidlanish darajasini o'zgartirsagina oksidlangan yoki qaytarilgan deyish mumkin endi sizning e'tiboringizni mana bu so'zlar tortgan bo'lishi mumkin ya'ni oksidlanish darajasi oksidlangan va qaytarilgan nima uchun aynan bu atomlar xuddi shunday nomlanadi degan savol tug'ilishi mumkin kelinglar avvalo bu nomlarni nima uchun bunday deyilganligini aniqlash uchun yana bitta reaksiyani ko'rib chiqamiz bu reaksiya uglerodning oksidlanishi ya'ni uglerodga kislorod qo'shilishi va karbonat angidrid hosil bo'lishi ko'rib turganingizdek oksid so'zi bilamiz bu atom va kisloroddan tashkil topgan moddani anglatadi bizning holatda uglerod erkin holatdan oksidga o'tmoqda ya'ni oksidlanmoqda to'g'rimi endi esa uglerodning boshqa bir moddasi masalan so is gazi shunga biz masalan mis atomini qo'shadigan bo'lsak kuprum natijada uglerod va kuprum o ya'ni mis oksidi hosil bo'ladi endi esa uglerod oksidi ya'ni is gazi mana bu oksid to'g'rimi erkin holatdagi uglerodga qaytmoqda shuning uchun ham mana bu atom ana endi qaytarilgan hisoblanadi ya'ni o'zining oksidlangan holatidan qaytarilgan hisoblanadi oksidlanish darajalariga e'tibor qaratamiz uglerod ikki plyus ko'rinishida mana bu yerda bu yerda esa nol ko'rinishida bu atom nol ko'rinishida mana bu atom to'rt plyus ko'rinishida fikrlarimiz to'g'rimi yoki xato aniqlab ko'raylik demak mana bu jarayon bizda oksidlanish hisoblanishi kerak edi to'g'rimi ya'ni uglerod o'zidagi elektronlarni berib yubormoqda to'ppa to'g'ri to'rtta elektronni uglerod berib yuborgan va u oksidlangan hisoblanmoqda bu holatda esa uglerod ikki plyus holatidan ya'ni ikkita elektron yo'qotgan holatdan elektronlari erkin holatdagiga qaytmoqda natijada demak u ikkita elektronni qaytarib olmoqda to'g'rimi demak u qaytarilmoqda endi esa aytishingiz mumkin bu holat faqat oksidlar uchun xosmi yo'q birinchi marotaba bu jarayonlar aniqlanganda balki oksidlar asosiy ahamiyatga ega bo'lgandir va bu jarayon oksidlarda aniqlangan bo'lishi mumkin buning natijasida esa nomlanish xuddi shunday qolib ketgan ya'ni oksidlanish va qaytarilish ko'rinishida qolib ketgan bo'lishi mumkin ammo hozirgi kunda kimyoda agarda jarayon natijasida biror bir atom o'zidan elektronni berib yuborsa ya'ni istalgan atom o'zidan elektron berib yuborsa u oksidlangan hisoblanadi agar atom o'ziga elektron qabul qilsa u qaytarilgan hisoblanadi bu oksid yoki bo'lmasa aynan kislorodga bog'liq bo'lgan modda bo'lishi shart emas masalan vodorod bilan xlor o'rtasidagi reaksiyani tasavvur qilaylik vodorod va xlor o'rtasidagi reaksiya natijada ash xlor molekulasi hosil bo'lsin ya'ni ikki molekula bu holatda hech qanday kislorod yo'q oksid ham yo'q ammo vodorod nol oksidlanish darajasidan bir plyus oksidlanish darajasiga o'tadi va u elektronni xlorga berib yuborganligi uchun oksidlangan hisoblanadi xlor esa o'zidagi nol oksidlanish darajadan bir minus oksidlanish darajaga o'tganligi ya'ni elektronni qabul qilganligi uchun qaytarilgan hisoblanadi darsimiz oxirida xulosa chiqaramiz demak oksidlanish qaytarilish reaksiyasi bu elektronni berib yuborish va qabul qilib olish orqali ketadigan reaksiya ekan bundan tashqari elektronni berib yuborgan atom oksidlangan hisoblanadi elektronni qabul qilgan atom qaytarilgan hisoblanadi va albatta e'tibor qarating oksidlanish darajasi bu o'ylab topilgan qiymat va bizning ishlarimizni yengillashtirish uchun amalga oshirilgan qiymat va hech qachon mana bunday kovalent bog'ga ega bo'lgan molekula aslida ion ko'rinishda o'zida zaryad tuta olmaydi biz faqatgina o'zimizning ishlarimizni yengillashtirish uchun ion ko'rinishdagi holatga olib kelmoqdamiz xolos va albatta yana bir narsaga e'tibor qarating bu oksidlanish darajasi yozilayotganda avval son qiymat keyin esa musbat yoki manfiy daraja qo'yiladi ana endi keyingi darslarimizda oksidlanish darajasini qanday qilib aniqlash mumkinligini ko'rib chiqamiz